zamon o'tadi baribir bizlarni qilgan ishlarimizni davomchisi bo'lmish mana shunday yigitlar shunday navqiron yigitlarni yigitler, ko'rib va shunday qizlarni tarbiyasini bugun hammamiz ham qatnashib bunday go'zal yurtda yashash shunday yoshlarni ertangi kunini o'ylab mana shunday baxtli bo'lishga aytaylik kim ki bizaga xalaqit beradi mana shu osmon mana shunday yorug' osmon mana shunday yigitlar mana shunday qizlar mana shunday qariyalar e bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi xalqimiz havas qilgandi va shunday havasga kim bizlarni yetkazyapti faqat yaratganimiz yaratganimizdan doim so'rab mana shunday pok bo'lib ertalab so'rasak albatta bizlarni yo'limizni ochib beradi va hech qachon hech kim mana shu yurda Xudoning nazari tushgan shu yurtda hech kim hech qachon kam bo'lmaydi bolalarim eshitinglar shuni